Ko'ryapsizlar, assortiment juda ko'p. Necha pul qilib beramiz o'shanda? Hammasini aksiyada. 10 ta, bundan 40 ta yo bundan. Доставка lar qayerlargacha bor? Telefon nomer beramiz, aka. 90lik. 90lik. Assalomu alaykum, birodarlar. Juda ko'pchilik yangi modellar so'radi. Ko'ryapsizlar, assortiment juda ko'p. Tayyor уже. Kimga qiziq bo'lsa, hammasini полный ma'lumotlar bilan tanishtiramiz bir boshdan. Прямо ishlab chiqaruvchini o'zidan bo'ladi. Faqat aniq oladiganlar, конкретный oladiganlar aloqaga chiqinglar. Sizlarga endi chaklarni полный hammasini yaqindan ko'rsataylik. Mana ko'ryapsizlar, tikilishlari, bichilishlari, полный hammasini yaqindan ko'ryapsizlar. Hali oxirgi modellar hammasi anor gulli, atlas, adras, hozirgi eng ommabop bo'lib turgan mayda gulli deysizlarmi, hammasidan bor. Akalar, buni размер nechi puldan, aka? Yoqalilarimiz standart bo'ladi. 50 52 ga tushaveradi размер i. Ha, 50 52 gacha tushirasiz, standart bo'ladimi? Standart. Bunisi standart. Aha. Bu nimalarchi Ipli bog'langan? Fasonlarimiz 48 50 52 размер li. 48 50 52, birodarlar, mana shu yerdan bu yog'i. Buni hammasi shunaqami, 48 50 52? Hammasi. Mana bu anorlilar ham shunaqa. Hammasi shunaqa. Hammasi shunaqa. Yangi modellar yana qachon chiqadi, aka? Ertaga, xudo xohlasa. Ertaga chiqaveradi. Ertaga chiqaveradi har kuni. Matosi nima bo'ladi? Shtampil. Bular ham Yaxshisidan. shtampil, a? Hmm. Ha, shtampil yaxshisidan. Unchalik kirmaydi, lekin Yo'q. kiradi, ular ham unchalik emas, a? Kirimi kamroq. Ha, bular ham shu modellardan, a? Xuddi shundan. Eng kamida nechta? Заказ qilsin. Bizniki объем faqat 50 ta, eng kami 50 dona. 50 dona aniq konkret oladiganlar, оптом chilar aloqaga chiqaveradi. Necha pul qilib beramiz o'shanda? 50 taga. Bu yoqalini 40 mingdan qilib beraveramiz. 40 Aksiyada. mingga. 45 sotilgan ishlar 40 bo'ldi. 40 dan 50 ta eng kamida, iltimos, birodarlar, bizni ham to'g'ri tushuninglar. Keyingilarni? Xo'p, iplilarda bugundan hammasini aksiyada 34 mingdan qilib yubordim. 34 mingdan, birodarlar, ko'ryapsizlar, hammasini 34 mingdan aralashtirib, 50 ta olsa, hammasidan aralashtirib beraversa. Beraveramiz. Bundan ham, bundan ham 50 ta olsa bo'ldi, a? 50 ta. Bundan 10 ta, bundan 40 ta yo bundan 15 ta, bundan 25 ta qilib aralashtirib, 35 ta qilib aralashtirib olsalang bo'laver ekan. Yangi model Telegramdan yozsalang, tashlab berishadi. Доставка lar qayerlargacha bor? Hamma viloyatga bor. Hamma viloyatga Qirg'iziston, bor. Tojikiston. Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyaga ham eksport qilib beraveramiz. Beraveramiz. Rossiyaga ham, birodarlar, qiziqqanlar bo'lsa, eksportga chiqarib berishaveradi. Akamiz Telegramida yozasizlar, yangi yana chiqayotgan modellarni tashlab beradi. Bugungi успеть qilishmabdi. Mana shularni hozir ko'rib turganlaringdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bugun necha sana, nechida, aka? Bugun 13 aprel. 13 aprelga sanada qo'yilyapti. 2 kundan keyin haligi kuzgilarga borib, bu vaqtlarga telefon qilmanglar. Bular yozdagi fasonlar. Kuzga borib, bular o'zi havola o'tib qoladi. Narxlar ham o'zgarishi mumkin. Hozirgi kundagi narx shunaqa. Доставка lar pullarni o'zlaring to'laysizlar. Eng kamida 50 ta olmoqchi bo'lganlar, telefon nomer beramiz, aka. 90lik. 90lik. 567. 567. 09. 09. 13. 13 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Mana orqadan ko'rinishi. Orqalari oldi qanday bo'lsa, shunday fason bo'ladi. Tepa past bir xil bo'ladi, nimalari. O'sha nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lar весь O'zbekiston va boshqa yonimizdagi respublikalarga ham bor. Salomat bo'lasizlar. Va manzil qayerda, aka? Sexlarni прямо sexga kelmoqchi bo'lganlar ham bo'ladi-da. Farg'ona viloyati, Farg'ona viloyati, Dang'ara tumanida. Dang'ara tumani. Lokatsiya tashlab beraverasiz? Tashlab Sexga beramiz. o'tib olmaman, aka, aniq o'zi ishlab chiqarasizmi deganlar uchun, sexga o'tib olmoqchi bo'lganlar lokatsiya tashlab berishadi akamiz. Salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar.